Davlatimiz tomonidan ishlab chiqilgan va belgilangan qonun-qoidalarning barchasi har bir fuqaro, haydovchi yo piyodaning xavfsizligini inobatga olgan holda joriy qilingan. Ularni bajarish hamda bo'ysunish esa barchaning fuqarolik vazifasi sanaladi. Kimlar uchundir oddiy holatdek ko'rinishi mumkin bo'lgan ushbu qoida buzarliklar bir lahzada qaysidir inson hayotiga nuqta qo'yishga qodir. Shu kabi holatlarni oldini olish maqsadida yuqoridagi qoida buzarliklarni sodir etgan barcha haydovchilar aniqlandi. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining mas'ul xodimlari tomonidan ular bilan profilaktik suhbat o'tkazilib, tegishli tartibda choralar ko'rildi. Shu o'rinda harakat ishtirokchilaridan o'zi va o'zgalar hayotini xavf ostida qoldiruvchi qo'pol qoida buzarliklar sodir etmasdan o'zlarining madaniyatli harakati bilan boshqalarga ham o'rnak bo'lishlarini so'rab qolamiz. Qonun doirasida mas'uliyati cheklangan jamiyati vakillari haydovchilar tomonidan sodir etilayotgan qoida buzarliklarga nisbatan befarq bo'lmaganliklari uchun alohida minnatdorchilik bildiramiz.